Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan o'sha Shohir BX va Hackerjon. Salom hammaga, salom. Bugun esa bizlar Minecraft выживание o'ynaymiz do'stlar. Boshlashdan oldin lekin do'stlar, like Like va kommentariya va obuna bosish Короче, kerak. Boshlashdan oldin like bilan obuna bosib qo'ying va bizlar esa Like ketdik. Bosish uchun 2 daqiqa ketadi. 2 daqiqangizni oling va like bosing. To'g'ri aytadi va bizlar esa ketdik. Qatga yur. O'tga. Bizlar hali uy quramiz. Daraxt ol, daraxt. Daraxt, oppa. Unaqa yerda yashaymiz. Xo'pmi? Xo'p, do'stlar, juda ko'p rahmat 364 просмотр ga. 20 soatdan 366 просмотр bo'libdi do'stlar. Rahmat, bilmayman qalay qilganimizni. Shuning uchun do'stlar, 60 ta подписчик bo'lsa, yuzim bilan video olaman. Hozir menda 59 ta ko'rmadim. 60 ta bo'lsa, keyingi videoda yuzim bilan video qilaman. Do'stlar, rahmat do'stlar. Lekin shunday qilib ketaverik. Nima desa, Raskur BXni ozish kerak. Nima desa, bu kontenti zo'r bo'lib ketdi. Lekin esa montaji oz bo'lib ketdi. O'zida menga yozmayapti. То есть yozyapti kitti-kitti. Bilmayman lekin nima bo'lyapti Raskur BX bilan. Xo'p, bizlar esa верстак da qilamiz. Верстак ing bormi yo bir qilaymi? Yo'q, верстак yo'q. Xo'p, bo'lsa butga qo'yaman. Va так, nima qilish mumkin? Верстак da верстак qilish mumkin. Texnologiya. Na, butga nima qilish mumkin? Va ozgina narsalar qilish mumkin. Так. Narsalar. Narsalar. Sunduq qilaymi, kerakmi sunduq? Sunduq yo'q. Ha, yo'qmi? Hop. Bo'lsa топор olamiz. Bu yerda верстак turibdi. Kerak bo'lsa. Yo'q, kerak emas. Qayerdasan sen вообще? Men uy quryapman. Uy, voy bu. Qayerdan olding bu shuncha zotlarni? Zo'r-ku uy. Hop, yo Sen narsalar olib turaver. Narsalar. O'gach keyin qalin uy quraman men. Xo'p. Narsalar olib turaver. Xo'p. Xo'p do'stlar. Olamiz. Keyin do'stlar, Roblox nimaga tushirmayapman? Nima desam, menda hozir internet yo'q do'stlar. Shuning uchun Minecraftni yig'ib turibman. Shuning uchun ikkinchi qism hali chiqmaydi. Ikkinchi nima, ikkinchi qism desam, mening kanalimga bu videoda o'ting do'stlar. Oxirgida video qo'yaman. Xo'p. Shuning uchun do'stlar, ikkinchi qism hali chiqmaydi. Shuning uchun do'stlar, like bilan obuna bosib qo'ying, chiqqisi kelsa, chiqqisi kelmasa, chiqqisi kelmaydi. Xo'p. Shu ikkinchi qism bilan esa Babur bilan уже qilamiz. To'g'rimi, Babur? Ha. Ikkalamiz Hacker. Qilamiz. Hacker, hacker. Xo'p. Shu do'stlar, hali ikkinchi qism bo'lmaydi. Lekin yaqinda bo'ladi. Так, bitta камень olib turamiz. Xo'p do'stlar, menga pechkaga yetyapti. Shuni pechka olaman, keyin bu верстак ni olaman, keyin uyga ketamiz. Esa уже hamma zotlarni olib oldik. Лестница bor ekan, zo'r, zo'r quribsan. Так. Daraxt kerakmi senga? Menda necha daraxt bor? И menda 15 ta daraxt bor ekan. Так, butga qo'yaman. Butga qilib. Так. Верстак. Nima kerak senga? E, bo'ldi, daraxt yetadi menda. Ha, daraxt yetadimi bu? Nima qolsa olaman. Xo'p. Nima qilish mumkin верстак da? Lekin верстак da верстак qilish mumkin. Hech nima bizlarga kerak emas. Shuning uchun железо Ha, topish. buni zot qilib yubor, buni. Nima qilib? Ma daraxtni menga maydalab ber. Ha, aka. 11 ta daraxt. Bunaqa qilib ber, bunaqa qilmay. Ha, xo'p, xo'p, urma. Hozir. Bunaqa qilibmi? Ha. Necha yetadi menga? 44 ta bor menda, ma. Menga ber. Ovqatdan olib bo'lding. Bo'ldimi? Bo'ldi. Men esa hozir пещера ga boraman. Yo, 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 to'xta, to'xta. Menga yili hali ne bu ne kerak? Tosh kerak. Hozir qayerda qayerda soqlayman buni? Voy, xo'p, do'stlar. Keyingisidan sog'aman. Ha, maniki. Endi sog'aydim, lekin esa qaytadan kelib qoldi. Xo'p. Menga yetmay qoldi-yu. Yetti, yetti bo'ldi. Ha, yetdimi? 44 ta qalay yetmaydi. Xo'p, it qilib qoldim. Xo'p. Bitta ne qilsa bo'ladi? 6 ta yetadi. Shamol bo'lyapti, shamol. Shamol. Qattiqqina shamol bo'lyapti. Bizlar esa Yog'ishi da mumkin. Lekin esa ne yo'q. Ne bir narsa yo'q edi-ku, облака. Qanday aytadi edi o'zbekcha? Unutib qolibdi. Xo'p. Bo'ldi do'stlar, hozir esa qo'shinda ne qilamiz? Пещера sog'amiz. Кстати, do'stlar, Muz Mitning kanaliga obuna va like bosib qo'ying do'stlar. Bu mening do'stim. Shuning uchun do'stlar, obuna bilan like bosib qo'ying uning kanaliga. Menikida like bilan obuna bosib qo'ying. Meniki bosmang, like bilan obuna bosmang. То есть bosing. Lekin esa Muz Mitga da bosing. Nima desa bu mening do'stim. Babur hacker ham video qiladi. Qilasanmi? Ha, ha. Ha, yaqinda qiladi video. Yaqinda. Yaqinda qiladi. Yaqinda qilaman. Yaqinda qilaman video deydi. Shuning uchun do'stlar, hamma uchalamiz video qilamiz. Shuning uchun like like bilan like bilan obuna bosib qo'ying do'stlar. Bilmayman, hamma zatga like bilan obuna bosib qo'ying. Nima desa bizlar nima edi? Стараться degan qanday edi o'zbekcha? Стараться nima? Стараться niku hozir. Xo'p, короче, стараться. Стараться qilyapmiz do'stlar. Hamma narsaga стараться qiling do'stlar. Bo'lsa hammasi sizga, sizlarda o'xshaydi. Bizlar esa овечка topishimiz kerak. Mana ikkita овечка. Biz bu minutda ko'proq qilamiz. Minut. Уже 7 minut ketyapti video. Biz 30 yo 40 minut atrofida qilamiz. To'g'ri aytadi do'st. Ay, kim uryapti mani? Xo'p. Haligina shamol bo'lyapti. Bu shamol nervga tegib ketdi. Kech botyapti. Kech. Ha, kech botyapti. Voy, Bizda yotoqxona yo'q. Hozir yotoqxona bo'ladi. Menda bitta ник yetmayapti. Шерсть yetmayapti bitta. Voy, shamol. Bo'ldi. Uyga qoch, uyga qoch. Eshik yo'qmi bizlarda eshik? Yo'q, eshik qo'yish kerak. Qo'y eshik. Darvoza o'z-o'zidan ochildi. Xo'p. Darvoza qil. Кстати, do'stlar, bu kanalda bittada horror o'yin chiqmagan do'stlar. Horrorda xohlasangiz like bilan obuna bosib qo'ying do'stlar. Bo'lsa horror Menga qilamiz. Кирка berib tur, кирка. Кирка qanday кирка? Каменный mi? Ma. Yerni kesadi. A, yerda kesadi. Mana berdim. Evo, хорошо. O, yotoqxona bitta qilishim mumkin. Lekin hozir bitga sunduq qilaman, keyin ko'paytiramiz. Hozir. Так, bittasi yetmay turibdi menga. Hozir kutib turamiz do'stlar, so'qib bo'laman degancha. Ta do'stlar, qop-qorong'i bo'lib ketdi. Hozir zombilar chiqadi. Shuning uchun tezroq kel, uxlab qolaylik. Ey do'stlar, mana ikkinchi uy toyin bo'ldi. Qani? Mana ikkita. Oldim. Bo'ldi. Sanga bittasi yetmaydi, menda-da bittasi yo'q. Qo'ydim. Men oldim. Ay, yo'qolib ketdim. Bo'lsa, san ol. Menda yo'qolmadi. Keyin solaman, bittasini ol. Bo'ldimi? Bo'ldi. Bu nimaga turibdi? Ol. Xo'p, ikkitasi. Ol. Ay, bo'ldi. Menda ikkita. Sen qo'y. Hay, qo'y. Hey, ama, ama. Ama tur qo'y, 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 chayna. Nima? Chayna qo'y. Chayna qo'y. Sundukka qo'y, sundukka. Hammasimi? Yo'q. Bo'ldi, endi ol. Ana. Ko'rdingmi ana? Xo'p, senda da 3 ta, menda da 3 ta. Lekin menga kerak emas. Nima desa, menda уже yotoqxona bor. Iye. Men o'zim qildim. Hop, yot. Hammaga xayrli tun do'stlar. Va do'stlar, azon bo'ldi. Qarang yotganimizni qarang. Mana steak nimalar bor. Shu necha kunda qildik. Ay, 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 2 xipim qoldi. O'ldir. Ay. Tak do'stlar, hozir musorni yashib qo'yamiz. O'tga musor toshiymiz. Tak. Toshading musor. Sen toshadingmi? Ha, mana. Hop. Creeper qoch. Creeper. Ye, what the fuck? Voy do'stlar. Kстати, do'stlar, voy. Yarmani ketibdi-ku. Voy Sundukni do'stlar. qaytadan qo'yib ber. Sundukni ber birinchi. Sundukni qo'yib yubor. Menda sunduk yo'q. Chiq. Ay. Xo'p, hozir yana qilaman. Bizlarga железо kerak. Nima desam, железо bir stak topdim do'stlar. Biz bir stak almaz topmadim, lekin bu topdi. Men topdim, men. Qalay topganini hech kim bilmaydi. Xo'p. Yomg'ir yog'ibmi? Ha, yo'q. Yomg'ir, yomg'ir. Qo'ydingmi? Qo'ydim. Voy, shamol, shamol, shamol. Xo'p, hozir. Qalaysiz? Qalaysiz? To'xtang, to'xtang. Nima qilyapsiz? Пошел нахуй, харам. Xo'p. So'kinma. Sanchi? Sen nima qilyapsan? Sen bir videomda uni izlab yurib edi seni. Sansimi? Пошел нахуй, харамзода, блядь. Nippala hamma menga so'kinaveradi. Xo'p, sanchi kulyapsan? Menga qara, menga. Kulishdan to'xtamayapti. Xo'p, musorni yashik. Voy. Gulni qo'y, gulni qo'yma, gulni nega qo'yamiz? Hozir kutib tur. Krasota qilamiz. Nima qilyapsan? Menda 2,5 istak bo'ldi. Tak, butga Железо. Mani butdan anaq o'tamiz. Железо kerakmi? Железо yo'q, menda o'zimda bor. Menga ne kerak? Ugl kerak. Qani? Qani? A, meniki, mani, mani. To'rtovi yetadi menga. Bloklar kerak menga, blok, железный blok. Tak, hozir kiyimlar qilamiz. Tak. Bu, bu, a bu. Yo'q. Uni qilma degan yo'q. A, meniki ham bu yerda tushayotgan. Tak, kiyib olamiz va nelar qilib olamiz. Ta do'stlar, qarang, necha zotimiz bor. Hammasi 1-2 kundan keyin. Bizni sandiqdagi narsalarimiz degan boymiz bizlar. Boy. Lekin bizlar творческий rejimda kirganimiz yo'q. Rost aytamiz. Творческий rejimda kirganimiz yo'q. Tak. Tayoq kerakmi? Yo'q, menda уже Mana tayoq. Bir ikki istak bor. Yo'q, menda уже nik bor, mana. Алмазный меч bilan алмазный кирка bor. Kerak emas, rahmat. Tak, mana butga qo'ydim. Ta, ma, oy, uzr, uzr tegib ketdi. Qochib tur, sundukni ochib oling. Hozir. Itaring. Bo'ldi. Tak, hamma jelezani butga qo'yaman. Menga jeleza kerak emas уже. Tak. Uzr Ikkita do'stlar. sandiq qil, ikkita. Ikkita sandiq qil. Ikkita sandiq hozir. Qoshini birini qo'y. Hop, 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 hozir. Olib ketdi. Tak. Ikkitasi qildingmi? Ikkitasini qilingmi? Ha. Ikkita hozir kutib tur. Bitta ol, bitta, bitta bo'l. Bo'ldi. Ikkitasini qildim. Qayerga qo'ying? Mana men buni qoshini. Qochib tur. Bo'ldi, qo'ydim. Мусор im bor hozir, обед ga tushib. Menda ozg'antay ovqat bo'lsa bo'ldi menda. Ha, xo'p. Ta boshqalarda Ozgina ovqat olib yuraman men yonimda. Ozgina ovqat olaman. Xo'p, xo'p. Bu железо ni qo'yaman сундук ka. Voy, tushib ketdim. Bizlarga nimaga bizlar yashayapmiz bitta? Nima desa do'stlar, bizlar bu ikkinchi qism 50 ta kun yashaganimiz. Xo'p do'stlar. Bu уже nechinchi kun? Uchinchi, yo'q. To'rtinchi, to'rtinchi kun. Ya, ha, to'rtinchi kun. To'rtinchi kun do'stlar. Man Men uchyapman. Xo'p. Qayerda uchyapsan? Ey, qayerda Mani uchyapsan? qara, mani qara, mani. Mani qara. Qani? Men uchaman. Xakkerjon. Mana. Tuvangdaman, Ha, tuvangda. mani mani. Bu. Men uchaman. Hop. Овечка qalay? E, qalaysan, e? Ey, yo'qolsa o'ldir, o'ldir mani, so'kinyapti. Ha, So'kinyapti. sen so'kkaning uchun, men do'stim so'kkaning uchun sen ham bo'lasan. Men do'stim. E, ben sizlarga nima qildim? Bechora. Xo'p, 16 minut ketyapti video. San ham menga so'kinding. Bu yoqqa kel. Ha, hech nima so'kinganim yo'q, o'ldirma. Bu emas ekan, bu emas ekan. Voy, o'ldirib qo'ydim. E, xo'p. Qalaysan? Ha, qalaysan, biroz. Qo'toqqa qarayapsan, ha? So'kinma. Yo'qol bor. Ey, so'kinma. So'kib Пошёл нахуй, долбоёб, hech kim meni tutmaydi. Ha, bo'ldi, o'ldirdim do'stlar. So'kib qochib ketib edi. Nimaga bizlarga hamma so'kinaveradi? Ha. И uchta ne qoldi. Yo! Buni qara, buni, buni. Пошёл нахуй, men o'zim муж im bor, yo'qol. So'kib qochib ketdi meni. Men so'kib qochib ketdi. Bu yoqqa kel, sanchi man do'stim. Meni so'kib qochib Sigir. ketdi. Rostdan sigir ekan. Meni jonim Menda to'rtta jonim qoldi. Ha, 4,5. Voy, menda заряд menda 5. oltita bo'ldi. To'xtab turing do'stlar, menda заряд 5. Xo'p do'stlar. Yana 3-qism xohlasangiz, like bilan obuna bosib qo'ying do'stlar. Va sizlar bilan men edim, Shohir BX va Hacker. Xo'p, hammaga давай. Hammaga xayr do'stlar.